Imkonim bo'lsaydi qaniydi shu on. Qaysidir manzilga, bilmadim qayon. Faqatgina jimlik bo'lgan hukmron, insonlari yo'q joyga ketgim kelyapti. Atrofimda bo'lsaydi viqorli tog'lar, qushlarning xonishi, yangragan bog'lar, dunyo shovqinidan charchagan chog'lar, insonlari yo'q joyga ketgim kelyapti. Tashvishlar, azoblar charchatdi rosti. Hayollar qaygadir qushday yelyapti. Buncha malomatkash axir odamlar, insonlari yo'q joyga ketgim kelyapti. Yuragimda go'yo zildayin yuk bor. Hayot har tomondan nishin uryapti. Har nega, har kimga qolmadi toqat. Insonlari yo'q joyga ketgim kelyapti.